Egnasini tortib qo'ydim-u. Любой ustalarga проверка deyaptilar. Абсолютный moshina top toza ekan. Ko'ryapsizlar moshinani holatlarini. Mana shu yerda ozgina краска si bor deyaptilar. Qolgan любой joyini любой ustalarga проверка deyaptilar. Salonlarni ko'ryapsizlar, вообще идеальный kelib qoldi-yu. Пробег lari 290 ming yurgan. Halol пробег da. Ходовой часть larini полный qilib qo'ygan ekanlar, motorlarini qildirib qo'ygan ekanlar. To'rtta yangi масло ballon taqib qo'ygan ekanlar. Bemalol kelib, mana shu egalari bilan tepasida sodasini pishirib yuborsanglar bo'ladi. Круговой тонировка lar bor, разрешения sini olib olasizlar o'zinglar faqat. Лобовой larni ham eng дерзкий sini taqib qo'yibdilar lekin. Notariuslari ham tayyor ekan. 3300 dollar bo'lsa, bemalol kelib xarid qilishinglar mumkin. Moshina абсолютный, lekin морда, orqalari, hamma yog'i toza ekan. Shu orqasida ozgina крыло sida краска si bor ekan. Kelib bosib yuborishinglarni so'raymiz. Легенда moshina qidirib yurgan do'stinglarga tez tashlab qo'yinglar.